Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Mana bugun haftaning payshanba kuni, 22-oktyabr, biz Farg'ona viloyati Farg'ona tumanidamiz. Bugungi video syomkamiz uy sharoitida qo'y boqish haqida bo'ladi. Mana oddiygina qo'yxona qilingan, shu haqida qo'ldan kelgancha syomka qilib sizlarga yetkazib berishga harakat qilamiz. Videolarımızda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarımızı yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Va kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa, videomizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, ekraningiz o'ng tomonida, pastki tarafida qizil podpisatsiya tugmasi bor. O'shani bir marta bossangiz, bizga obuna bo'lasiz va biz kirgizib borayotgan videolarni har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Qani bizdan yiroqlashmang, biz boshladik. Hurmatli obunachilar, mana video syomkamizni boshladik. Bitta hozir ukamiz o'tgan yili qo'y qilishgan ekan. 1 yil bo'ldimi? 2 yil. 2 yil bo'pti. Mana hozirgi olgan, bundan oldingi chiqargan videomizni ko'rsalaring, qo'y boqish haqida syomka qildik. O'sha akamizdan o'rganishib, o'sha akamiz o'rgatgan ekan, qo'y olib boqqin deb. Bitta ikkita qilib olishi mana 18 ta 19 ta qo'y bo'libdi mana. Xudo xolasa. Ja nasldor bo'lmasa ham o'zimiz jaydari qo'ylar, gibridlar aralashgan ekan bular. Birinchi mana sariq qo'yni olgan ekan mana shu kattani 1 millionga olgan ekan. Hozir mana kamida 2 million, 2.5 millionlik qo'y mana shu. Katta qo'y. Somonni maydalaymiz. Somonni buni ham drablikdan o'tkazib turib, hurmatli obunachilar, maydalab turib, suvdan quyib, namlab turib, kepakdan sepib berdilar. Necha mahal edi ular? Ertalab kech obeddan keyin, o'sha 2 mahal. Bir kunda 2 mahal berilsa? Bir kunda 2 mahal. Yaylovga ham chiqadi mana qilib, haydalarda. Chiqib boqyapmiz. Yaylovga ham chiqar ekan. Ha, buni necha bo'g'ozlari bormi? Hammasi bo'g'ozmi? Qo'soqlar? Hozir qochayapti rasa. O'shanda qo'chqorni olib keldik. Hozir mana o'sha haligi 2 million 652 olgan qo'chqor mana shu yerga keldi mana. O'sha hozirgi bundan oldingi chiqargan akamiz bu ukamizning ustozi bo'lar ekan. Bu ukamiz ham Rossiyaga bor yurib kelib, oxiri o'sha akamiz qo'y olib boqqin uyda deb maslahat bergan-a, o'zi shuna dedingiz hali. Ziyon qilgan yo'q, xudo xohlasa ziyon bo'lmaydi ham. Xullas mana bugun 19 ta bo'ldimi? Bitta qo'chqorovga qo'shib qo'yishdi mana haligi 2 million 650 mingga bugun Qumtepada olingan qo'chqor shikka olib kelib qo'shishdi. Endi sekin-sekin o'sha ustozlariga o'xshab, akalariga o'xshab qo'yni qo'shnisi bo'lar ekanlar. O'sha akaning qo'ylariga o'xshab sekin-sekin qo'ylarni xillab olishar ekan, xudo xolasa. Hozir endi aralash gibrid qo'ylar, jaydari qo'ylar qilib olishdi. Mana shuni 1 millionga olgan ekan. Hozir mana 2.5 million ketsa kerak mana shu. Ha? 2 million 200 mana. Qoshda bu. Ha. Mana shu 10 kunga bor-bormay turadi yaqin. Qo'zimi u? O'sha? Uchinchi shahri. Mana shu uchinchi qo'sha. Bugun olib kelgan qo'chqorimiz mana shu qo'chqor. Biz bitta qo'chqor ham bor ekan boshqa kattaroq. Mana bu qo'chqor ha? Bu jaydari ekan, gibrid ekan. Xullas endi qishga makka ham berilsa kerak-a, sovuqqa. Berilaveradi, boshqa ham yeyaveradi. Yo, donini. Donini ham beraman. Ana makkasi o'sha qilib pishirib qo'yib qo'ydik, buni xudo xolasa qishda. Doni ham berdi. Mardagi bilan dukidan chiqarib buni. Mardagi bilan, ha? Mardagi bilan chiqarsa ko'proq bo'ladi, ha? Avion ko'payadi. Sholxa boshqa aralashtirib berilaveradi. Ha, makkani sotasi bilan quritib olib qo'yishibdi, uni shu dukidan chiqarib maydalab unga o'xshatib beradi. O'sha bilan sholxaga aralashtirib berilaveradi ekan. Mana ukamdan soliqlardan xudo xolasa ko'paytirishyapti ekan. Mana bugun o'sha haligi qo'chqorni voy qo'chqorlar baqa haydab keling. Yaxshi qo'chqor olishdi, o'shani chachishtirib ko'paytirmoqchi ekan xudo xolasa. Sami главный qo'yga agar yaylov bo'lsa, bog'ingiz bo'lsa yaxshi. 2 mahal ertalab kechqurun aylantirib kelib tursangiz, yem xashak sal ekonom bo'ladi. Agar bitta joyda boqadigan bo'lsa, unda jinday rasxod ko'proq bo'ladi, lekin baribir foyda bor xudo xolasa. Agar bog'ingizda yoki dalada yaqinroq joy bo'lsa, qishloq sharoitida boqadiganlar bo'lsa, albatta foyda bor, qo'ydan baraka juda ham ko'p xudo xolasa. Ana bugungi olingan qo'chqor mana shu qo'zi hali tish buzgan yo'q. 2 million 650 mingga olishdi. 2 million 750 mingga bozordan so'rashdi. Ular ham boqadigan ishqibozga berishmadi, o'zimiz oldik deb. Xullas shu mana shu holatda boqishar ekan.
Birinci olgan nechta olganiz? Birinci olganingiz? 4 ta oldim bo'g'a. 4 ta. 4 ta oldim, takror o'sha qoshi bor deganim. Ha. Ona ona turibdi uni. Mana mana junligida. Ha, mana junligida. Hammasi tuqqanmi? Ha, to'rtalasi ham bo'g'ozli. Ha. To'rtalasi ham tug'di. Keyingi yilga kelib yoshiga yetmasdan qo'zilari ham tug'di. Yoshida, yoshiga yetgan paytda qo'zilari tug'di. Qo'zilari ham tug'di, ha? Keyingi yilga yana 1 yil bo'lganda qo'zilari ham qochib uje tug'ibdi mana. Endi bizda mana mana vaqtim bo'lib, buni boqqan bo'lmayapti. Agar vaqt bo'lib, buni oqasan chiqib qarasa 1 yilda 2 marta tug'adi. 5 oy bo'lgan. Ko'rdingmi, yelin sotib qo'ygan uni. Ha, ha. 10 kunda orasida xatosi tug'adi. Vaqt bo'lib qarash kerak. Vaqt bo'lib qorni to'g'alsa, tuqqandan keyin 40 kundan keyin, 30 kundan keyin qochadi degan. Molga o'xshagan ekanda, ha? Ha, 40 kun 30 kundan keyin qochadi, yana 5 oy 10 kunda tug'adi. Tuqqandan keyin yaxshi qarash kerak ekanda, buna yemini berib yaxshi qarasa, bir oydan o'tib 40 kun ichida tuqqandan keyin yana agar yemini yeb tursa, zo'r yesa, yana qochar ekan, yaxshi qochib qo'ysa. 5 oy 10 kunda tug'adi o'zi, ha? 5 oy 10 kun, 5 oy 20 kunga oshib borsa tug'adi. 5 oy 10 kun, 5 oy 20 kunda tug'ar ekan buna. 1 yilda 2 marta bemalol bola olib olsa bo'lar ekan, xudo xolasa. Faqat yaxshi qarash kerak ekan, mehr berishga, libo ishga mehr berib qaralsa, albatta samarasi bo'ladi. Uni olib qo'yib tashlab qo'yganingiz bilan qaramasangiz, hech qanaqa foyda bo'lmaydi. Asosan o'sha qo'yda endi asosan yaylov bo'lsa yaxshi. Molni bitta joyda boqsangiz ham bo'ladi, qo'yga sharoit bo'lsa, yaylovda boqsa, yemdan, o'tdan ekonom bo'ladi. Ham oyoq qo'l yozilib, tezroq qo'zlar ham o'sishi yaxshi bo'ladi. Ja, yaylov bo'lmasa, shunaqa g'ovni kattaroq qilib, uyda g'ov qilib qo'yib yuborsa ham bo'laveradi. O'q qilib xashagini o'tini olib berilsa, asosan qo'y makkani yesa yaxshi semiradi, makkada berilaveradi, xudo xolasa. Bular jo'y unaqa kunjaray berilmaydi qo'yga. Asosan makka, bug'doy, shunaqa kepak, shunaqalarni beriladi. Beda, yer yong'oq palak, o'shlarni olib turib drablikadan o'tkazib beriladi. Xullas shu. Mana shu holatda bekin nima qiladi. Uni bular ham xudo xolasa tug'ib bersa, uje 30 sira oshib ketar ekanda, ha? Xudo xolasa shunday. 2 yil bo'ldi, 2 yilda mana 20 marta bo'libdi-da, ha? Aha. 2 yilda 20 marta bo'libdi mana xudo xolasa. Bir 30 ta 40 taga chiqarib oborotga kirib olgandan keyin, keyin ukam xudo xolasa qo'ylar sotib yaxshi-yaxshisiga almashtirish niyatlari bor ekan. Xudoy niyatlariga yetsin. Mana qo'chqor zo'rini olib kelishdi mana. Xudo xolasa 1 yildan keyin zirasa topiga keladi. Yaxshi sog'liklarda olib turib, o'sha ustozingizdan olasiz-da bir narsa qilib yana chinaq qo'ylardan. O'shalardan olyapti-da. Quloq kichinadan. Ustozdan sekin sotganda qo'zilardan olmoqchi ekan. Haydoring yana qamaymiz. O'sha chinaq qo'ylari bor ekan akamizni ustozlarini. Hozir video syomka qildik. 75-80 ta qo'ylari bor ekan. Bu akamiz faqat qo'y bilan shug'ullanishar ekan, boqar ekanlar. Bollarni keyin sotishar ekan. Hozir sotiladigan yo'q ekan. Hammasi bo'g'oz ekan. Qo'ylar tug'ishni boshlabdi. 4 ta qo'y tug'ibdi, 4 tasidan 3 tasi bo'g'oz egizak tug'ibdi, bittasi yakka tug'ibdi. Bu akamiz aytishiga qaraganda qo'y tuqqandan keyin yemni berib zakonni qaralsa, qo'chqor ham baquvvat kuchli bo'lsa, yem yeb turgan qo'chqor qo'shilsa, albatta egizak tug'argan qo'y. Abzatni egiz tug'adigan qo'y bo'lish shart emas ekan. O'zimiz jaydarlar ham yoki o'sha hisorlar ham o'sha tuqqandan keyin yoki bo'lmasam qo'chqorga qo'shilishdan oldin yaxshi yemlanib turib, keyin qo'chqor ham yaxshini qo'shilsa, 70% egizak tug'ishga nimasi bor ekan, kafolati. Bo'yi qo'ydi. Faqat o'sha yetilish kerak ekan, bachadoni yetilib olsa, xudo xolasa egizak tug'ilar ekan. Bu akamiz 12 yil, 13 yil, 15 yildan beri pashta qo'y boqishar ekan, o'sha tajribadan o'tkazib ko'rishibdi. Hozir syomka qildik, bundan oldingi videoni o'tib ko'rishingiz mumkin. Qo'ylari o'sha 4 tasi tuqqan, 3 tasi egizak tuqqan, bittasi yakka tuqqan xolos. Qolganlari 80 ta qo'y turibdi yana, 80 ta qo'ydan ham bir 70% xudo xolasa egizak tug'adi deyishyapti. 70% aniq egizak tug'ar ekan. Avvalo xudo egizak tug'ib bersa 80 ta qo'yi уже mana 160 ta. 160 tadan yarmini sotib o'zini ro'zg'origa ishlatsa ham qolgan yana 80 ta qo'y turibdi. Bu kamiz ham niyatlari shu ekan, shu ustozi shunaqa o'rgatib qo'y oldirib mana hozir 2 yilda mana 20 ta bo'lib qoldi xudo xolasa qo'ylari. Ular lekin jaydarlar, gibridlar ekan. Sekin-sekin bu kamiz ham to'plab ko'paytirib olishadi. Shu hurmatli obunachilar, shuningdek video syomkamiz o'z nihoyasiga yetdi. Kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqqan bo'lsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. E'tiborlaringiz uchun rahmat. O'zingizni ehtiyot qilinglar. Keyingi video syomkalarimizda ko'rishguncha, yana savollar bo'lsa,
kommentariyada yazsınlaring. Şu qo'yib o'qaydigan akalarimiz nomerlarini beramiz. Maslahatlarni berishadi o'zlarini. Fikr almashib. Endi ko'pchilik qo'yib o'qaydiganlar bo'lishi mümkün. Boqishni bilamiz o'zimiz deyishdi mümkün. Lekin ko'pchilik boqmaydigan, bilmaydiganlar ham bor o'sha akalarimizga. Aytib o'tib ketyapmiz. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.